assalomu alaykum aziz yurtdoshlar obunachilar bizni qo'llab turganlar barchalaringizga sog'lik salomatlik tilagan holda mana talablaringizga binoan samarqand viloyati nurobod tumani nurbuloq shaharchasidamiz albatta mana bunda chiroyli matolarz bor bu tomonda skuterlarimiz bor sizlar so'raganlaringiz uchun mana narx navalar bilan hozir bugun tanishib o'tamiz albatta chiroyli qilib narx navalar bilan youtubea joylaymiz barchalaringizga sog'lik salomatlik tilab video syomkalarni boshlaymiz shu yerga layk bosib qo'yasizlar albatta videoda kamchiliklar <laughs> bo'lsa layklarga rozi bo'lasizlar <laughs> albatta hazil hisob bo'linga video syomkalarni boshladik bugun sanamiz yigirma to'rtinchi yanvar haftani chorshanba kuni mana hurmatli obunachilar hozir narx navolar bilan temir akamizni o'zi tanishtirib o'tadi assalomu alaykum gruppamiz a'zolari texnikalarimiz narxlari bilan tanishtirib o'tamiz labo ikki ming yigirma to'rt uch ming yurgan narxini sakkiz yarim ming deyapmiz balon diska qo'yilgan damazimiz ikki ming yigirma uch bu sakkiz ming yurgan buni ham avtokredit qilib beramiz avto kreditga beramiz xunji motorolimiz E, bir yarim tonnalik ikki yuz ellik motor e, hokim yordamchisi tomonidan kredit asosida beramiz narxi o'ttiz besh million bunisi ham xuddi shunday narx qizil rangda faqat mm, bunia rangida farqi bor e, bo. bunisi shu so, ikki yuzlik motor 2 e, metrlik bort bunisi o'ttiz uch million qilib beramiz hokim yordamchisi tomonidan kredit asosida beramiz qancha ko'taradi bu bir tonna ko'taradi hmm. bunisi samasavol nef start degan motorulimiz buni o'ttiz olti million qilib beramiz kredit asosida buni ham o'zi ko'tarib tugadi ikki yuz motor hmm. bunisi ham nef start

mega motors yangi motorulimiz keldi ramalari teyagalari bor ikkitalik qilingan ramasini 200 lik motor antipress Bortu 220 ga 130 lik. buni 33 million qilib beramiz kredit asosida bu ham xuddi shunday bu kichkina elektronniy motoruiz bu 16 million qilib beramiz kredit asosida sakkiz yuz kilogacha ola. bu xam o'sha ikki metrlik bir tonnalik benzinda bular bu to'kli bunisi benzin mana skuterlarimiz bu benzinda ikki litrga yuz kilometr yuradi avtomat karobka o'zini o'zi skorga soladi tezligi yuzgacha ko'taradi yashikda uh, terilmagan xohlagan odam terilganini beramiz agar bunday yashikda olaman desa yashikda ham bor skladimizda ham bor bunisi tokli sagi degan skuterimiz bir yuz yigirma kilometr yuradi narxi buni narxi o'n bir million kreditga nega motors uch kishilik skuterimiz buni narxi o'n bir million buni ham kredit asosida beramiz bunisi uch yarim million skuterimiz bunisi sakkiz yarim million buni ham kredit asosida chiqarib beramiz o'zimizni işte bankdan ham chiqaramiz opin bo'yicha agrobankdan hokim yordamchisi tomonidan ham chiqarib berlamiz доставка xizmatlariga yaxshi bular bunisi o'n bir million bu yadiya firma sifati zo'rroq qancha yuradibir za yetmish oltmish kilometr yuradi ikkium hmm. bunisi to'rt yarim million bu o'ttiz besh qirq kilometrgacha yuradi bunisi ham to'rt yarim million bunisi besh million bunisi besh yarim million bular qancha bular ham ellik kilometrgacha qirq kilometrgacha yuradi bunisi sakkiz yarim million bu ham 90-80 kilometrgacha yura bunisi ham xuddi shunday o'n bir million yetmish oltmish kilometr yura bu skuterimiz yadiya firmaniki bir yuz ellik kilometrgacha yuradi bir yuz yigirma kilometrdan bir yuz ellik kilometrgacha yuadi narxi o'n bir million buni hmm. bu yadiya firma e sakson uh, uh, besh b narxi buni o'n ikki yarim million bir yuz ellik kilometrga yuradi sifati ham zo'r bui katta batareya qo'yilgan bunga bunga olti oy garantiyasi bor skuterlarimizni hammasini olti oy garantiya beramiz o'chirdik <coughs> bu skuterlarimizdan fidellarimiz bor pastdarg'onda bozorni oldida bor hamma skuterdan qo'yilgan motorollarmiz ham bor u katta kattaqo'rg'onda olmazor mahallasida qashqadaryo samarqand buxoroga ketadigan kuruktubni oldida ham bor pastda u yerga borsalaringiz ham bo'la bu yerda ham motorollarimiz skuterlarimiz bor mana hurmatli do'stlar narxlar bilan tanishib o'tdilar manzilni yana eslatib o'tamiz samarqand viloyati nurobod tumani o'zimizni nurbuloq shaharchamizdan albatta kommentariyaga yozib akalarimiz so'rashgan edi narxnaolar bilan mana tanishib o'tdik telefon nomerlari aytib o'tamiz to'qson birlik to'qson birlik besh yuz yigirma bir besh yuz yigirma bir yetmish to'rt qirq to'rt yetmish to'rt qirq to'rt temur akamizga telefon qilib bog'lansalarngiz yanayam ma'lumot beradi manzilni yana ham tushuntirib albatta kelishilgan narxlarda chiqarib beradi sizlarga kredit asosida uh, xudo xohlasa nomerni aytib o'tdik oписанiada uh, ham qoldiramiz sizlarga sog'lik salomatlik tilaymiz bugun yigirma to'rtinchi yanvar haftani chorshanba kuni sog' bo'linglar salomat bo'linglar